Aziz do'stlar, chorva dunyosi obunachilar, mana bugun 2026-yil 29-mart sanasi bilan Qashqadaryo mol bozoridan mayda va katta shoxli mollardan video съёмка qilamiz. Agar kanalimiz yangi bo'lsa, o'ng taraf qizil подписаться bosib, qo'ng'iroqchani bosmang. Agar videolarimiz yoqsa, layk bosishni unutmang. Unda biz videolarimizni boshladik. Aka, nechi pul ekan bu boqma? 18 bilan kami bor. Bozor nechi pul so'rayapti? 14,5 bilan so'rayapti. Normal boqmacha ekan. Bu qancha ekandi bu? 17 deyapmiz. 17. Bozor qancha so'rayapti? 14,5 so'rayapmiz. 14,5 million so'rayapti. Bu nechi pul ekan aka bu boqma? Bu ham 14 million. 14 million ha? Bozor qancha so'rayapti bozor? 12 so'rayapti. 12 million. Aka, nechi pul ekan boqma? Qancha deyapsizmi Alatoq? 22 million deyapmiz aka. 22 million. Bozor qancha so'rayapti? 19 million. 19 million. 7 oylik bormi deyman a? 7-8 oylik. Paroda, paroda. Aka, nechi pul deyapsiz boqma? Ha? Tushirib bo'ldimi? Ket. Nechi pul ekan bular? Ikkalasi bir joyga 35 ekan. 35. Kami bor. Qani bor? Bozor qancha so'rayapti? Bir joyga 32 qilib narx qilishyapti. 32 ga bermadingiz. Ha, bular Belarus moli. Belarus. Tepmaydimi? Yo'q, tepadigan shoxlaydiganlar bor. Bular juda yo'q. Telefon sindirib to'shagan bu. Ha, bular Belarusdan kelgan ekan. Ya bularni qo'ymaydi. Ha. Eksport mollari. Ayting, nomerni ayting. 88lik 88lik 789 789 88 66. 88 66. Bloger Mansur Ahmedov. Bo'ldi, bo'ldi. Assalomu alaykum. Nechi bo'lyapti? Zo'rmisiz? 22dan deyapman. 22 dan. Bozor qancha so'rayapti? Bozor 37,5 so'rab bermadi. Ikkovini? Qo'shgin dedim, qo'shmadi. 7,5 million so'rabdi. Nomerni bilasiz. Ayting, 93lichidimi? Ayting. 97 97lik 310 310 30 01. 30 01. Aka, nechi pul ekan boqmalar? Ikkoviga 50 baho qo'yilyapti aka. 25 milliondan baho berilyapti. Bozor nechi pul so'rayapti? 43, 43,5 so'rayapti. 43 milliongacha so'rashibdi. Ya kelib kel do'stim. Ha, do'stim kelibsiz-ki. Ha. Bu qancha ekan boqmalar? Bular 25 dan deyapman. Kami bor. Kam bor. Bozor nechi pul so'rayapti? Bozor ikkalasini 45, 45,5. 5,5 so'rabdi. Lekin sho'xchalari zo'r ekan. Orqalari ham enligi, mana qarasiz. Angus bilan Sminta. Bormi yana bulardan? Ha, bor. Ayt nomerlarni. 95lik 95lik 527 527 61 65. 64 65 61 65. 65. Mana shu yergini sotmayman. Qancha sotdinglar? 24,5. 24,5 mana shu. Baraka bo'pti 24,5. Buzoqcha. Aka, nechi pul ekan simental? 40 million. Bozor qancha so'rayapti? 35 million. Tish yorganmi? Yorgan. Baland ekan. Vaqti bo'pti do'st bilan boqib metalasa endi. Ha, boqishga zo'r. Boq, bo'ylari o'syapti zo'r. Aka, nechi pul ekan boq bola? 26dan diyorum. 26 kami bor. Bozor qancha so'rayapti? 23dan bermadim. 23 dan bermadingiz. Bormi yana bularda? Ayting, nomerni ayting. 90lik 90lik 617 617 36 16. 36 16. Aloqa chiqarasiz. Simentalda bor ekan aka. To qancha bo'lyapti bu? Boqmalar. Boqmalar 23 dan deyapti. 23 ta kami bor. Kam bor. Bozor qancha so'rayapti? Bozor 21,5 so'rayapti. 21 dan yarmini so'rab turibdi. Hop. Mana. 21,5 so'rab turibdi. Boqmalar zo'rlari. Qaysi keladi? Orqaga aytgancha bo'ladi. Aka, nechi pul ekan boqma? Qancha deyapsiz buni? 22 bermadim. 22. Bozor qancha so'rayapti? Bozor qancha so'rayapti? Qilib 22. 22 bermadingiz. Ertalab birinchi savdo. Aka, nechi pul ekan boqmalar? Qancha deyapsiz bular? 23 million kami bor. Bitta gap bilan aytaydi. 22 million kami bor. Bozor qancha so'rayapti bozor? 20 milliondan so'rab turibdi ekan. Oq quloq oq tumshuq bo'ladi. Mana qarang. Hop. Bo'ylari qanchada bo'ylar? 1.20 chiqadi. 1.15, 1.20. 15, 1.20. Shved, qizil, qora. Ha, zo'r ekan shvedlar. Qachon tushib bo'libdi? Sizdan aka bular? Ayting, nomerni ayting. 99lik. 99lik 707 707 12 15. 12 15. Aloqa ish ko'rasizlar mana shveddan, qizildan hammasida bor ekan. Qancha ekan? Nechi pul ekan boqma bu? Rais 22 million. 22 kami bor. Bozor qancha so'radi bozor? Bozor ikkalasini so'rayapti. Qancha? 19 so'rayapti. Kelishtirib beraman. Men buza ham mendan bir olib kelinglar orqaga. Narkinim. Obunachilar bir maza qilsin. Bo'ldi, bo'ldi. Kecha men bo'ldi, bo'ldi. Buzovni ham bir olib qo'y, olib qo'ying. Ha, buni? Obunachilar bir maza qilsin. Aqlsizlar uring bemalol. Cho'qlamayapmi? Maza qiladigan joylar. Bular ham zo'r ekan mana. Kayf qilsin obunachilar, kayf. To'xtang, bunday o'ting. 15 oylik buzov. Oyoqlariga qarang aka. Mollar kerak bo'lsa aytasiz. Nomer 90-lik 88lik 88lik 670 670 30 30 06. 06. Aloqa 22 yarim so'rayapti. 23 million bo'lsa chiqib ketaveradi. Dastlabki. Bo'ldi, bo'ldi. Aka, nechi pul ekan bu ho'kizlar? Shu bilan shuni kamaz aytaver. Birgamsizlar? 10 ta 15 tagacha mol topib berishga aqlim yetadi aka. Bo'ldi, bo'ldi. Shu nomerga chiqaverasizlar, mana xohlagancha bor ekan. Bo'ldi. Bo'pti, navbat. Aka, nechi pul ekan boqma? Qancha deyapsiz? 23 bilan kami bor. Bozor qancha so'rab turibdi? Ikkovini so'rayapti 38. Bu ham sizda? 38 million, a? Ikkovini bir joyga. 37 ham so'radi aka, 36 ham so'radi aka, har xil. Bozorda? Ha. Bokschilar so'radi. Bormi yana bulardan? Top ko'p. Ha, bor aka. Ayting, nomerni ayting. 97lik 97lik 310 310 1099. 10 99. Nomerlarni aloqa qilib ko'rasizlar. Boqmalar zo'rlar ekan. Xohlagancha bor deyaptilar. Kasbini mollar aka. Kasbiniki? Bo'ldi. Nima qilaversiz aka? Bo'ldi, O'ylab borib yedirib ishtirib. Bo'ldi, bo'ldi. Aka, nechi pul ekan boqma? Qancha deyapsizlar? 18 bilan kami bor. Bozor qancha so'rab turibdi? 15 million 600. 15 million 600 chiqibdi. Bular ham 1 10, 1 15 ta bor. Taxmin. Bu qancha ekan boqma? 18 ga. 18 kami bor. Bozor qancha so'rayapti? Hozir 16 so'rayapti, 15 yarim. 15 yarim, 16 millionga so'rabdi degan. Nechi pul ekan boqmalar? Qancha deyapsizlar? Ikkovi qancha? 43 million kami bor. Bozor qancha so'rabdi ular? 36 million so'rabdi. Aqla arg'aga. Nechi pul ekan boqma bu? 20 million? Bozor qancha so'rayapti bozor? 18 million so'rayapti. Boqmalar. Bitta cho'lda. Xabarsiz. Qancha bo'ldi boqmalar? Assalomu alaykum. Hozirmisiz? 20 dan 14 gacha. 14 milliondan 20 milliongacha. Bora. Optim sotiladi. Bozor qancha so'rayapti bozor? 15 dan so'rayapti. Optim 15 dan. Beylar qo'yay. Uzoqchilar, ho'kizchilar, boqmalar. Ayting nomerni ayting. Endi 17 yarim so'rayapti. Yakkaga? Yakkaga 17 yarim. Ayting nomerni. 91. 91 456 456 14 99. 14 99 nomeri aloqa ish qilasiz. Xohlagancha bor. Dastlab qilib beriladi O'zbekiston bo'ylab. Narxi kelishsa. 20 kami bor. Hammasi.